Alo. Ber. Assalomu alaykum. Eshitamiz. Charchamayapsiz. Katsizlarimiz. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan kurash muxlislari, polvonlar, Chandir ahli. Xush kelibsizlar dargohimizga. Bugun Navruz ayyom, yangilanish bayram munosabati bilan Chandir elimizning 1982-yilda tug'ilgan yigitlar, 1992-yilda tug'ilgan yigitlar shu kurash musobaqamizni, elimizning an'analari bo'lmuş milliy kurashimizni bugun tashkillashtiryapti. Xudo xolasa bu kurashimizni bir haqqoniy, bir yaxshi, halollik bilan o'tkazamiz degan niyatdamiz. Xudo xolasa kurashimizni ochilishini domlamiz, ustozimiz Hamza aka Umurzoqovga beramiz. Davrani ochib beradi. Marhamat, domla. Rahmat, Nochinjon. Assalomu alaykum. Chandir xalqi, xush kelibsizlar, mehmonlar. Mana bugun Nochinjon aytganidek 82-yil tug'ilgan, 92-yil tug'ilgan yigitlar, mana shu polvonlar bugun qishlog'imizga katta bir Navruz bayramini nishonlash maqsadida katta bir davra qilib polvonlar kurashi tashkil qilyapti. Bugungi mana shu kurashimiz, bugungi Navruz bayramimiz barchangizga muborak bo'lsin. Mana shuni tashkil qilgan mana shu yigitlarning Alloh umriga, kasb-korlariga barakasini bersin. Xonadoniga tinchlik, osoyishtalik bersin. Yurtimizga tinchlik, xonadonlarimizga, xalqimizga farovonlikni bersin. Bugungi bo'layotgan kurash tadbirimiz yaxshi o'tsin. Barcha polvonlarga omadlar tilaymiz. Juda katta sovrinlar bor. Mana shu sovrinlarni olib, kerak bo'lsa shu yerda ishtirok etgan polvonlar respublika miqyosiga chiqib, katta davralarda kurashlarni tilab qolamiz. Bugungi mana shu davrani yana ham tashkil qilib, shunday bir ajoyib davralar qilib berayotgan mana shu yigitlarga katta minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Davramiz ochiq deb e'lon qilamiz. Bitta qarsaklar bo'lsin. Salomat bo'lingizlar. Rahmat, domla. Siz ham sog' bo'ling, omon bo'ling. To'xtangizlar bitta. Bitta 92-82 yigitlarni bir chiroyli bir rasmga oling. Rasmga olgandan keyin bu yerda mahallamiz imomi Ulug'bek aka, Qora akamizdan bir Qur'on tilovat duo olamiz. Keyin davrani boshlaymiz. Marhamat, Qora aka bir tilovat qilib ber. Assalomu alaykum aziz mehmonlar hamda mana davramiz ishtirokchilari, mezbonlar. Mana shu aytib o'tilganidek, mana shu 82-92-yillarda tug'ilgan ukalarimiz mana bugun sizni bizni chorlab mana shunday bir chiroyli davra qilib beryapti. Mana shu yerga kelganlar, tashrif buyurganlar barchasi xonadoniga sog' salomat qaytib yetib borsin. Shu yerda kurashayotgan palonlarimizni Alloh barchalarini omadini bersin. Kelajakda yurtimizni bayrog'ini yuqoriga ko'taradigan bir yetuk insonlar, yetuk palonlardan bo'lishligini Xudodan so'raymiz. Bir Qur'on tilovat qilib o'tganlarning haqqiga bir duo qilamizda, undan keyin davramiz, bu kurashimiz davom etadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Hal ataka hadisul ghashiya
وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع إلا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنات عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين İlahimin elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Parvardigora tiloat Kur'an'dan hasıl bo'lgan savoblar ikki olam sarvar payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam rohatlariga, xosatan mana shu yerda duoga qo'l ochganlardan umidvor bo'lganlar rohatlariga boshda qiling. Parvardigora bugun mana shu yurtimiz bo'ylab bo'layotgan bayramlarimizni bardavom qilgin. Mana shu elimizga tinchlik, xotirjamlik ato qilgin. Davralarimizni bundan chiroyli bo'lishligini Alloh nasib aylagin. Parvardigor obro'onlarga, dehqonchiliklarimizga, chorvalarga Alloh o'zing baraka bergin. Yoshlarimizni umrini uzoq, rizqini farog qilgin. Kelajakda barchamizni ko'zimizni quvontiradigan, xalqimizga, dinimizga, yurtimizga xizmat qiladigan bir yetuk insonlardan bo'lishligini Alloh nasib aylagin. Parvardigor mana shu davrani tashkil qilish uchun mana shu yerda oldimizda, huzurimizda turgan mana shu ukalarimizdan ham Alloh o'zing rozi bo'lgin. Ikki dunyo saodatidan bahramand aylagin. Farzandlaridan, ahllaridan yetuk insonlar, ilmli, bilimli insonlar chiqib, kelajakda ota-onalarni mana shu ukalarimizni ko'zini quvontiradigan, shularga rahmat yetkazadigan farzandlardan bo'lishligini Alloh nasib aylagin. Parvardigor mana shu davramizga kelgan polvonlarimizni barchalarini omadlarini bergin. Yaxshi sovrinlarni olib, ota-onasini, xalqini, farzandlarini, ahlini, oilasini boshiga sog' salomat qaytishligini Alloh nasib aylagin. Barcha xizmat qilganlardan Alloh o'zing rozi bo'lgin. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu akbar. Muborak bo'lsin, bayramlar bilan tabriklaymiz hammalaringiz. ishlarda bardavom bo'lishligini Alloh nasib aylagin. Qalblarda nimaiki yaxshi niyatlar bo'lsa o'zing muroddan hosil qilgin. Kelasi yil oshda ham niyat qilib turgan ekan, Parvardigor o'zing mana shunday murod maqsadlarga yetkazgin. Allohu akbar. Rahmat, salomat bo'linglar. Bir. Xurshid, bayramlar Otabek gel. Xudo xolasa, aziz muxlislar, boshqa davramizni ochib oldik, Qur'on tilovat qildik. Kurashimizni ochiq e'lon deb e'lon qilamiz. Yosh bolalardan boshladik kurashni. Muhammad jo'nat 2 para. Ramish bola o't. Otabek o't sen ham. Xurshid, bayramlar. O'tingizlar ham 4 ta burchakka 4 ta. Böyle gel.